Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yer bilan qiziqqanlarga mana 50 sotik uzum bog'. 50 sotik uzum bog'. Buni orqasida 1 gektarlik bo'sh joyi bor. Avval qulpunoy plantatsiyasi bo'lgan ekan, qulpunoy ekilgan joy ekan. 50 sotik joyda uzum bog'. Bu Asaka Melkombinatini yonidan kirib borilganda bog'larni qatorida. Mana bu joylari mana bu. 1 gektarlik bo'sh joyi bu. Oxiri borib poyiz yo'lini bo'lingan oxirgi yeriga boradi. Va o'sha yerda bitta relisga ham yo'l bor. Bu odamni chegarasiga o'tgan mana bu joylarda poyiz yo'lini mana ko'rinib turibdi. Poyiz yo'lini bir dona relisi o'tgan bu tomonga. Hatto poyiz yo'liga hali relisiga ham mumkin, poyiz kirishi ham mumkin bo'lgan joy. Katta sklatlarga mo'ljallangan joylardan bittasi.